chilikda yoshlarga berilgan ayrim imtiyozlar quyidagilardan iborat muddatli mehnat harbiy xizmatni o'tagan va kontrakt bo'yicha o'qiyotgan ijtimoiy faol talabalarga kontrakt summasining o'ttiz besh foizi to'lab beriladi kontrakt asosida o'qiyotgan talabalarga ta'lim krediti beriladi yoshlar daftariga kiritilganlarning nogiron oila a'zolariga dori darmon nogironlik aravachalari eshitish apparatlari va ortopedik mahsulotlar xarid qilish uchun bazaviy hisoblash miqsdorining besh barobari miqdorida yordam ko'rsatiladi nogironligi bo'lgan yoshlarga o'qish yashash va transport xarajatlarini qoplash uchun bazaviy hisoblash miqdorining ellik barobarigacha miqdorda subsidiya ajratiladi davlat oliy ta'lim muassasalariga kirishda eng yuqori ball to'plagan ikki yuz nafar yoshlar uchun prezident granti joriy qilingan mahalladagi yoshlar yetakchilari tavsiasi asosida yoshlarga o'n uch turdagi yordam beriladi ayrim yoshlar oliy ta'lim muassasasiga o'qishga qabul qilinishda test sinovlarida ishtirok işte, etish uchun undiriladigan to'lovlardan ozod etiladi